Usti bilan urishdim darvar ustida. Hamsiyamiz Ismat bilan urushdim, yana suv ustida. Yanami? Ha, yana. Sizlar har doim urishasizlar. Mana qara, ustini xotini bilan urishasanmi? Ismat xotini bilan urushasanmi? Yorib tashlayman. O'zi bilan ham urushaman kerak bo'lsa. Menga qara, o'zim seni тренировка qilib tayyorlantiraman, ertaga jang uyushtiramiz. Yur, xotin. Bo'lmasa hozir тренировка qildiraman seni. Ertaga jang tashkillashtiramiz. Давай, turing, ketdik. Keqan xotin, uyga kir qani. Uyda nima qilamiz? A, тренировка qilamiz. Uydan. Ha, har doim. Kir qani, kir, o'rgataman o'zim. 2 1 1 2 1. To'g'ri ur qani, to'g'ri ur, to'g'ri ur. Qanday? Kir, yana bitta. Тренировка da qiyin bo'lsa, ha, jangda oson bo'ladi. Yur, xotin. Xotin zo'r, xotin zo'r, давай, ko'tar. Ha, ishla, ishla, o'xrachi, o'xrachi. Давай, xotin esa yoramiz. Yoramiz ular, yoramiz. Assalomu alaykum, qishloqdoshlar. Bugungi Samon Press ligamizni ochiq deb e'lon qilamiz hamda davra